28 лет. Рост 1 метр 74 сантиметра. Он триумфатор каждого турнира Hype FC в Армении. Обладатель безупречного рекорда на голых кулаках. 5 боев, 5 побед. Он буквально сносит соперников одного за другим. И этим вечером не собирается изменять свои традиции. Он уже здесь. Абдулмалик Аби Yorboutayev! Его соперник в красном углу, представляющий Республику Дагестан, Россия, село Карекадани. Ему 33 года, рост 1 метр 80 сантиметров. Боец, способный драться каждый день, чтобы пробиться на вершину. И сегодня его горячая кровь не может позволить упустить такой шанс. И видите себе, приветствуй Ташир Алена, Каир, Старый Катман, Закира! Рефери в ринге Саба Бегадзе. Бойцы на середину. Бойцы, внимательно слушаем моей команды. Правила не нарушаем. Руки пожали и по углам. Demak, jang boshlanish arafasida do'stlar, diqqat bilan kuzatamiz. Abdumalik Yorbo'tayev janglarini uzoqqa cho'zmaydigan jangchi. O'zi bu yo'nalish uzoqqa bormaydigan yo'nalish, ya'ni bir aniq zarba bilan tamom bo'lishi mumkin. Hozir mana yiqilib ketdi. Davom etamiz. Oktagon markazida, mana bu yerda nima bo'ldi? Zarba qabul qilib oldimi yoki raqsga tushib yiqilib tushdimi? Nima bo'ldi? Ha, yo'q bo'ldi dedi. Tamom. Mana shu jangchining chiqib kelishi jangidan uzoqroq bo'ldi. O'zi chiqib kelish uchun rozi bo'lgan shekilli. Albatta Abdumalik Yorbo'tayevga qarshi jang qilishni istamadi ko'pchilik, lekin mana bu jangchi va nihoyat rozi bo'lgan ko'rinadi. Va Abdumalik Yorbo'tayevning jangi mana shu tarzda do'stlar yakunlanmoqda. Bugun o'zbek jangchilarimizning chiqishlari davom etadi hali, ya'ni Mahmud Murodovning jangi oldinda kutib turibdi. Albatta boshqa ligada Oktagon 92 oqshomida birgalikda albatta tomosha qilamiz.